Имхо и ке. Бугунги маузу бомшляр. Яни без определенного места жительства. Hech kim bomsh bo'lishni xohlamaydi va hech kim bomsh bo'lib tug'ilmaydi. Lekin aynan mana shunday holatga tushgan insonlar uchun sharoit yaratish. Bu umuman haqiqatga yaqinmi? Toshkent shahrida axlatxonalarda podyezingizning ichiga kirib olganda yoki umuman mahallangizda aniq yashash joyi bo'lmagan shaxslarni uchratishingiz mumkin. Mahallangizda bolalar ularni ko'rib qo'rqishi va ulardan badbo'y hid kelishi mumkin. Lekin ularning barchasi inson. Xalqaro tajribadan kelib chiqadigan bo'lsak, aynan mana shunday shaxslar uchun Minskda, Moskvada, Peterburgda priyutlar tashkil qilingan. Ular o'zlariga 50 ta, 100 tacha aynan mana shunday bomshlarni olib, ularga psixologik, huquqiy yordam berib, pasportlarini tiklab berib, albatta ko'chada 2-3 yil vaqtini o'tkazgan bomshda pasporti yo'qolgan bo'lishi mumkin. Lekin ushbu insonlarning qarindoshlarini topishlari, hayotga to'laqonli qaytishlari uchun imkoniyat beriladi. Barchasi tekin va qarab turibsizki, 4 oy o'rtacha bo'lmasa 1 yil ichida ular odatiy hayot tarziga qaytishadi va ular odatiy tarzda qurilishda, yo'l qurilishida, boshqa turli xil maishiy xizmat ko'rsatish sohalarida, hattoki dasturchilikda o'zlarini ko'rsatishlariga imkon beriladi. Qarab turibsizki, ko'chada bomshlar yo'q, ularning barchasi odatiy hayot tarziga qaytishgan va ularni ko'rib inson xursand bo'lib motivatsiya olishi mumkin. Aniq yashash joyi bo'lmagan shaxslar uchun maxsus turar joylar qurish balki davlat idoralari bo'yniga tushar, balki xo'jalik tashkilotlari bo'yniga. Lekin qilingan xarajat o'zini oqlaydi. Bu katta piar bo'ladi. Barcha ommaviy axborot vositalarida aynan o'sha brand nomi yuritiladi. Misol uchun, Moskvadagi aynan mana shunday priyutlarning bir kunlik xarajati 350 AQSh dollariga to'g'ri kelar ekan. Bu yerda ta'minoti barcha ishchilarga to'lanadigan haqlar ham o'z navbatida hisobga olingan. Bizning katta-katta xo'jalik tashkilotlari uchun bu unchalik katta xarajat emas. Bundan tashqari, Toshkentda yashash Moskvadan ko'ra arzonroq. Imho birdan keyin La'nati maxluq kitobini kim yutib olganini e'lon qilamiz. Imhoning ilk sonida e'lon qilingan La'nati maxluq kitobi Random.org saytida 2 foydalanuvchi orasidan aniqlandi. Kitob Musayev Qudratxo'jaga nasib qildi. Tabriklaymiz. Imho 2 videosini share qiling va Robert Kiyosaki, Sharon Letcherning Boy bola, aqlli bola kitobiga ega bo'ling. Uysizlar ham insonlardir. Ular ham bunday holatga tushib qolishni istashmagan va hech kim uysiz bo'lib tug'ilmagan. Imho.